Assalomu alaykum aziz do'stlar. Har doimdek sizlar bilan Vodiy motor aviakassamizda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun sizlarni qimmatli vaqtlarni olmagan holatda sizlarga chiroyli qilib O'zbekiston havo yo'llaridan yorqin payshanba deb nomlangan aksiya haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz va O'zbekistonga bo'ladigan biletlarni bir boshdan chiroyli qilib o'qib berishga harakat qilaman. Albatta, bu imkoniyatni o'tkazib yubormaysizlar degan umiddaman. Sababi O'zbekiston havo yo'llari hozirda 20% lik chegirma bilan yorqin payshanba deb nomlangan aksiyani o'tkazdiradi. 23 may kuni atigi 1 kun. Shu videoni ko'rganlar obязательно poderlisa qilib do'stlaringizga yetib qo'ysizlar. Bilet olaman degan aksiyalarimiz bo'lsa, 20% oylik chegirmada biletlarni xarid qilishni esdan chiqarmanglar. Xo'p, bu skid haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsam, ertaga, ya'ni 23 may Moskva Nijniy Novgorod aviachiptalarini hamyonbop tarzda xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Faqatgina 23 may kuni yorqin payshanba aksiyasi doirasida e'lon qilingan jadval tugagunga qadar quyidagi aviaqatnovlar bo'yicha aviachiptalarni tarifdan 20% chegirma bilan xarid qilish imkoniyati mavjud. Jumladan, Buxoro, Qarshi, Navoiy, Nukus, Samarqand, Termiz, Urganchdan Moskvaga va ortga va Samarqanddan Nijniy Novgorodga va ortga, ya'ni qaytish uchun. Aksiya faqat 1 kun davom etadi. 00:00 dan 23:59 gacha amal qiladi. Yo'lovchilar yuk tashish tariflariga qo'shimcha ravishda turli soliqlar, yig'imlar va to'lovlar ham o'rnatiladi. 20% lik chegirma yig'imlar, soliqlar va boshqa qo'shimchalar to'lovlar uchun amal qilmaydi. Albatta, shu ma'lumotni berib o'tmoqchi edim. Bu ma'lumot juda ham kerakli. Sababi, misol uchun bilet 8800 rubl bo'lib turgan bo'lsa hozirgi kunda, hozir men aytadigan biletlarga ham albatta shu aksiyalar amal qiladi, lekin bu aksiyalar skidkada berilmagan narxlarni bugun sizlarga o'qib beraman, chunki videoni 22 may kuni soat 5 da qilyapman. O'shani hisobidan men 5 skidkadagi narxlarni o'qiyman. Sizlar skidkada chiqqan narxlarni albatta biz chiqyapmiz, ekranlaringizda chiqib turgan Telegram kanalimiz orqali bilib olsanglar bo'ladi. Qanday obuna bo'lamiz? Siz opsiyada yoki kommentariyada ssilka bor, mana bu chiqqan Telegram kanalimizni ko'rib turibsizlar. Ko'p tugmachani prямой bitta bosish orqali bizni Telegram kanalimizga obuna qilsangiz bo'ladi va o'sha yerdan to'liq aksiyadagi sanalarni 23 may kungi narxlarni bilib olsanglar bo'ladi. Xo'p, O'zbekistonga narxlarni o'qib berishni boshlaring bo'lmasa. Qaranglar, birinchi o'qiydigan reysimiz Vurukmadan Farg'onaga O'zbekistonning Qanot Sharq samolyoti 27 may atigi 10 ming rubl, 3 iyun 12 ming rubldan chiqyapti. Va Vurukmadan Toshkentga keladigan bo'lsak, 23 maydan 25 maygacha 7800 rubl, 28 maydan 7800. Ekranlaringizda narxlar turib e'tibor berib qo'yasizlar. Va 26 maydan 31 maygacha atigi 10 ming rubl evaziga 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchka bilan biletlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Va ana endi men sizlarga O'zbekiston havo yo'llarini buyukning narxlarini, O'zbekistonning 12 viloyati narxlarini o'qib berishga harakat qilaman. Vurukmadan Toshkent 25 may 8700 rubl. Albatta, bugungi skidkamiz, o'sha bugun siz videoni ko'rib turganingiz 23 may shu skidkaga amal qiladi. 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka bilan 8700 rubldan chiqyapti. Skidkaning narxlari bilish uchun WhatsApp nomerlarini aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Nomerlar obязательно saqlab qo'yinglar. Ertaga juda ham qiziq kun bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, Vurukmadan Toshkentga keladigan bo'lsak, 32-8 bagajli biletlarimiz 23 maydan 30 maygacha 9600 rubldan Vurukmadan Toshkent yo'nalishi bo'yicha komfortni ketaman degan aktyorlarimiz bo'lsa va 32-8 bagajni ko'p degan aktyorlarimiz bo'lsa, juda ham zo'r variant 9600 rubl. Va Damaliyda va Toshkent 9800 rubldan 23 maydan 30 maygacha hozirda sotuvda mavjud. Va Vurukmadan Farg'onaga keladigan bo'lsa, 24 maydan 31 maygacha atigi 14 ming rubldan biletlarni bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Va keyingi reysimiz Vurukmadan va Samarqand Toshkentnikidan qolishmagan holatda chiqyapti. 22 maydan 24 maygacha 9700 va 30 maygacha toki 9700 rubldan narxlari tushdi. Kechagi videomiz ko'rgan bo'lsangiz 12 ming rubldan chiqqan edi, lekin bugun 9700 rubldan biletlarimiz hozir sotuvda chiqdi. Ya'ni qiziqqanlar aloqaga chiqsanglar, shu narxlarda bemalol biletlarni yozib berishimiz mumkin. Albatta, ertaga aloqaga chiqadiganlar uchun 23 may bu 9600 emas, yanada arzonlaydi narxlari skidkaning hisobidan, 20% chegirma hisobidan tarifdan narxlari tushadi. Xo'p, keyingi reyslarimizga keladigan bo'lsak, Vurukmadan va Qarshi 27 may 8700 rubl, 3-10 iyun esa 14 ming rubldan hozirda sotuvda biletlarimiz mavjud. Va keyingi reysimizga keladigan bo'lsak, Vurukmadan va Navoiy 8729 mayga mavjud va 5 iyunga 10700. Oxirgi reyslarimiz, nimaga bu videoni tezda o'qib ketyapti degan bo'lsa, sizlarni zeriktirmagan holatda o'sha to'liq informatsiyalarni berib o'tishga harakat qilyapman. Shunga tezroq gapiraman. Unga xafa bo'lmas. Kommentariyada o'zingizning izohlaringizni qoldirasizlar va videoni oxirigacha ko'rgan insonlar uchun albatta 200 rublik skidkamiz bo'ladi. Uni qanday olaman desangiz, videoning oxirida promo kodni aytib o'taman. Vurukmadan Nukusga keladigan bo'lsak, 22 maydan 29 maygacha 8700 rubl, 850 va 22:00 chegirma reyslarimiz mavjud va oxirgi reysimiz Vurukmadan Urganch Nukus kabi 8700 rubldan biletlarni xarid qilsanglar bo'ladi.
Va videoni oxirigacha ko'rganlar uchun juda ham qiziq ma'lumot. Albatta, shu etilgan narxlardan ham yanada arzonroq xarid qilmoqchimiz. Aviakassa Vodiy Motor promokod. Promokod Aviakassa Vodiy Motor deb WhatsApp nomerlarimizga aloqaga chiqsiz va ichonlarimizga kirib shu so'zni aytadigan bo'lsangiz, albatta 200 rubldan biletlardan skidka qilib beramiz. Xudo xolasi sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Telegram kanaliga obuna bo'lib, skidkalarni o'tkazib yuborishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Sizlar bilan hamdamlik Vodiy Motor bo'ldi. WhatsApp nomerlarimizga aloqaga chiqib biletlar onlayn va offlayn ravishda xarid qilsangiz bo'ladi. Salomat bo'linglar.